$100 pul 13-raqamda turganda nedik aldadi, bermadi deb ko'pchilik videolar chiqaryapti, yozyapti. Do'stlar, men hech kimni aldaganim yo'q. Men Allohning oldida rost bo'lsam bo'ldi. Biz hammamiz bandamiz. Sizlarni ham, meni ham Alloh yaratgan. Bir-birimizni g'iybat qilib, fitna qilib, do'stlar, oldimda guvohlarni oldida sanaganman. Menga obuna bo'lgan odamlarga borib turib, ikkita dollarni ichga tiqib sanatdim, ko'rdinglar. Lekin men o'zim ham ishonardim ba'zi videolarga. Rostdan ham men adashdimmikan, rostdan ham 13 ta $100 turganmikan deb. Do'stlar, videoni oxirigacha ko'rmasdan turib, yaxshilab ko'rmasdan turib unaqa videolar chiqarmanglar. Hammamiz odammiz-ku do'stlar. Men hech kimning orqasidan gapirmayman. Chunki sizlar ham, meni ham Alloh yaratgan, hammamiz bandamiz. Do'stlar, mana shu pullarni sizlarga berish niyatim bor. Shu obuna bo'lgan insonlarga video chiqarib yuribman do'stlar. Men har bitta qo'ygan videoyimga sekundimgacha oxiratda javob beraman do'stlar. Yaxshi videoni men o'zim pok niyatda video olyapmanmi? Men o'zimga to'q bo'lib, inshaalloh mana shu pullarni sizlarga berish niyatim bor. Shu hozir biz voqeaga keldik, Surxondaryoga do'stlar. Bizga obuna bo'lgan insonlarga pul yutuqlarini o'ynaymiz. Orasiga $2 deb qo'yib yuboramiz. Tavakkal raqam tanlaysiz, yutganini olasiz. Mana qaysi raqam bo'lsa, nechinchi raqamda qaysi pul turgan bo'lsa, sizga bo'ladi do'stlar. Biz hozir Surxondaryoga keldik. Do'stlar, ko'pchilik qayerdasiz, ko'rishaylik, bu yoq hamkorlik qilamiz deyapti. Pastdagi nomerda bo'lamiz do'stlar. Bemalol aloqaga chiqib telefon qilaverasizlar do'stlar. Endi bir-birimiz orqamizdan gapirmaylik do'stlar. Hamisha birdan bo'lib, birimizni kuzatib, padishah turaylik do'stlar. Yomondan uzoq qilsin Allohim, yaxshiga yaqin qilsin. Kuzatinglar.